Qaysı mövzuda siz bugün mən bilən işləməkçisiniz? Pul boyunca. Bizim hayatımızda üç xil sfera mövcud. Yığlasam aylı mı deyilsin? Yığı kesem aylı mı? Konuşla yığlayın, bir mal ol. Ne mi gerek onge? İşanç. Bir olasın şu işançını? Bu kanaka erkek siz üçün? Nefsiz. Aha. Yana? Yolcu. Aha. Pulsuz. Aha. Çoresiz. Jüdayam ya. Sizi xursand qilish uchun harakat qilayotganini his qiling. To'g'ri, siz ko'p narsa xohlaysiz, lekin u qo'lidan kelgan hammasini beryapti. Demak, muammoni yechimini topdik. Nimaga pul bilan u qo'llardan tez ketib qoladi? Yo'q, men yaxshi ko'raman, ayrim. Yo'q, men nima qilaman? Mazzada shaqa o'zini olib o'tirish. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Bugün judayam yana bir qiziq mavzulardan birida biz raskopka o'tkazamiz, lekin ishtirokchimiz mana o'zlarini ko'rsatmaslikni, ya'ni sirli qolishni tanladilar. Shuning uchun bugun biz sizlar bilan sirli qizimiz bilan birga raskopka o'tkazamiz va mana hozir biz hech narsani gaplashmadik, hozir ko'rishdik. Men o'zimning ishlarim bilan ovora bo'ldim. Va bular bilan mana endi gaplashamiz. Bular meni kursimda o'qiganlar, lekin alohida men bilan ishlaydigan holat bo'lmagan. Mana bugun biz hozir sizlar bilan birgalikda bularni yoshliklariga qaytib, muammolariga kirib, qanaqa muammolar bularni qiynab kelgan barchasini ishlaymiz. Bu videoni albatta oxirigacha ko'ring, chunki bu videoni siz hozir bekorga uchratib qolmadingiz. Bu aynan sizning ham muammoingiz. Aynan mana shu qizimiz misolida biz har bitta insonni o'zidagi muammoni his qilishini, anglashini va aynan mana shu muammosini yechim qila olishini istagan holda bu ko'rsatuvni sizlar uchun tayyorlayapmiz. Avvalambor e'tiborlaringiz uchun va mana oxirigacha mazza qilib ko'rib, yana like'lar bosib qo'yganingizlar, yana chiroyli kommentariy yozib qo'yganingizlar uchun sizlarga minnatdorchilik bildiraman. Demak, boshladik. Hozir men birinchi bo'lib bular bilan biroz gaplashaman. Qaysi mavzuda men bilan bugun ishlamoqchilar va nima uchun aynan shuni kerak deb hisoblayapmiz. Buni gaplashib olamiz. Xush kelibsiz studiyamizga. Assalomu alaykum. Juda ham xursand bo'ldim. Qaysi mavzuda siz bugun men bilan ishlamoqchisiz? Pul bo'yicha. Pul bo'yicha deyaptilar. Har doim men aytaman, ya'ni bizning hayotimizda uch xil sfera mavjud. Ya'ni pul, отношения va sog'lik. Ya'ni sizni butun hayotingiz munosabatlardan, moddiyatdan va salomatligingizdan iborat. Qolgan hamma narsalar mana shuni ichiga kirib ketadi qaysidir odatda. Masalan, mashinangiz sizni pulga kiradi. Erkak bilan atnashingiz, qaynanangiz bilan atnashingiz, odamlarning gap-so'zi yoki bo'lmasam kimdir sizga yoningizda borligi, yo'qligi, eringizni borligi, yo'qligi, kelishayotganingiz, kelisholmayotganligingiz hammasi munosabatga kiradi. Ya'ni qolgan narsalar, misol uchun moddiy narsalar, uyingiz bor, yo'q, puliz bor, yo'q yoki ishingiz o'xshayapti, o'xshamayapti, karyera qilyapsiz, qilmayapsiz. Bu hammasi pulga kiradi. Ikkinchisi esa salomatlik. Bilasizlar, salomatlik har tomonlama bo'lishi mumkin. Masalan, sizda ruhiy kasalliklar bo'lishi mumkin. Ruhiy deganda nima? Siqilish, depressiya, ya'ni ko'zga ko'rinmaydigan kasalliklar. Yoki gormonlar buzilishi mumkin, yoki bo'lmasam, sizda har xil tanada o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Lekin bularni barchasi muammolarni kelib chiqishi o'zagi bizning qalbimizda negativ his tuyg'ulari ko'payib ketganligidan dalolat beradi. Hozir ko'ramiz mana bu qizimizda qanaqa negativ his tuyg'ulari ko'payib ketganligini. Xo'p. Pul bo'yicha ishlamoqchisiz. Nimaga aynan siz o'zingizda pulda muammo bor deb o'ylayapsiz? Nima muammolar kuzatiladi pul bo'yicha? Hamma narsani pulga bog'laganman. Aha. Hayotda nimagadir erishish uchun ham pul kerak. Farzandlarimni yaxshi joyga o'qitish uchun ham pul kerak. Yoki o'zim orzu qilgan hayotda yashashim uchun ham pul kerak deb hisoblayman. I qancha shu pul bo'yicha ishlaganim sari yana
nima deydi, ishlashim kerak bo'lgan narsalar chiqib kelyapti. Pul bo'yicha ishlagansiz. Nima uchun sizga o'sha o'zingiz istagan summadagi pullar kelmagan? Shu paytgacha siz aniqlagan sabablar bormi? Qanaqa sabab bilan sizga siz istagan summa kelmagan? Masalan, men bilaman, bir marta ishlaganimda, pulga ishlaganimda, deylik, juda ham chuqur otamga xafagarchiligim bor va shuning hisobiga menga pul kelmagan. O'sha xafagarchilikni sevgiga aylantirib, kengayganimdan keyin mana hayotimga pul kirib kelishni boshlagan, ya'ni misol uchun mana shuncha miqdordagi pul kengayishni boshlagan. Bitta muammolardan bittasi shu. Qanaqa muammolar bilan ishlagansiz va sizning hayotingizda o'sha pul o'zgarishi boshlagan? Pul oson keladi. İstagan summam kelmasa ham, ozroq miqdorda bo'lsa ham keladi. Kelishini istagan pulim. Nu xohlaganimdek ko'p emas-da. Kelishga keladi, boshqa narsalarga ketib qoladi. Yoki qo'limga pul tushganda biror biznes qilaman deyman, o'sha biznes o'xshamay qoladi. Pulga uxlatishadi, shunaqa narsalar ham bo'ladi. I oxirgi paytlar juda ham ko'p nima deydi, xayolimdan bitta narsa o'tadi. Erkak kishini puli bo'lishi mumkin emas. Bo'lmasligi. Ha. Puli yo'q erkak ham erkakmi degan narsani tinmay aytadigan bo'lib qolman. Chiqarmasam bu miyamda aylangan bo'lib qolganda, masalan, xo'jayinimdan ham pul so'rasam, pulim yo'q desalar, negativga kirib ketyapman-da. Da. Qanday sa erkaksan, qo'lingda puling bo'lmasa degan fikr kelyapti. Shunaqa. Tushunarli. Juda ham yaxshi. Qo'limga pul tushgan payt shu oxirigacha ishlatishni xohlayman, qanaqadir asosmi, nima? Shunaqaga o'xshab. Oxirigacha ishlatmagunimcha to'xtamayman. Da, tushunarli. Bu mag'ur narsalarga ishlataman ko'pincha, lekin judayam afsuslanmayman. Menda ham shunaqa odat bo'lgan, nima uchun inson qo'lidagi pulni oxirigacha ishlatgisi keladi? Chunki uni miyasida pulga nisbatan qo'rqinchli, dahshatli voqealar bo'ladi. Masalan, siz uyingizga yoqtirmagan odamingiz kelsa, tezroq o'shandan qutulgisi keladi, to'g'rimi? Ya'ni siz puldan tezroq qutulgisi kelayotgani bu masani yomon ko'raman, sen tezroq ketgin, sen yonimda bo'lsang qiynalaman degani. Tushunasizmi? Yaxshi ko'raman. Vot, qarang, bizani fikrlarimiz boshqa narsa. Masalan, sizni hozir yaxshi ko'raman deyotganingiz boshqa narsa. A rezultat nima? Rezultat. Siz mushini yomon ko'rsangiz, uyingizda hech qachon mushuk bo'lmaydi. Da? Uyingizda mushuk yo'q, lekin siz aytyapsiz, "Men mushuklarni yaxshi ko'raman, men juda ham boqqim keladi." Atak siz mushukni yaxshi ko'rganingizda davno sizni uyingizda mushuk bo'lardi va u bolalab yotgan bo'lardi. Tushunyapsizmi? Ya'ni bizani ongi ostimizda shunaqa fikr bo'ladiki, pul yomon narsa. Mana bizaga yoshligimizda o'rgatishgan pul qo'lni kiri. Masalan, pul kibr, puling bo'lsa muammoing bo'ladi. Tutam aytardilar, endi men tutam ayamni ayalar. Buvi aytardilar, boylar kechasi uxlolmaydi pulini hidiga, pulini ko'pligidan derdilar. Ya'ni men o'ylaganmanki, puling bo'lsa, boy bo'lsang, demak halovating bo'lmaydi. Va men har doim o'sha yomon, yoqimsiz bo'lgan narsani tez-tez qutulishga harakat qilganman-da. Tushunasizmi? Tez-tez men yo'qotsam, tez-tez qutulsam, meni qo'limda turmasa, meni qiynamasa, xuddi pul keldi-yu, meni qiynaydigandek tuyuladi. Sizda ham xuddi o'sha narsani men ko'rib turibman. Yaxshi, juda ham yaxshi. Biz hozir sizni ongingiz bilan ishlaymiz va ko'ramiz u yerda qanaqa negativlaringiz bor. Yig'lasa maylimi deysizmi? Yig'i kelsa maylimi? Konechno, yig'ling bemalol. Siz o'zingizni просто реально haqiqatdan turganingizni his qiling, kamerani his qilmang. Tushundingizmi? O'z yig'lagingiz kelib turibdi-yu. O'z yig'lash uchun kelgansiz oldin. Okay. O'zingizni bo'sh qo'ying. İyi nefes alın. Nefesi çize uçlap durun. Ve çıkarın. Yana nefes alın, çukur. Çıkarın. Yürek uruşu izi kıskanın. Koyan hamı narsanı unutun. Har qanaqa o'y-xayollarni, fikrlarni
yurak urushingizni his qiling. Qalbingizni his qiling. O'zingizni his qiling. Aynan mana shu sizga istalgan summa kelmaganida yoki eringiz pul bermaganida o'zingizni qanaqa his qilasiz? Yoki o'zingiz istagan narsani ola olmayotganingizda, o'zingiz istagan biznesni qila olmayotganingizda, kimlarnidir oldida pulingiz yo'qligi uchun izza bo'layotganingizda qanaqa his qilasiz o'zingizni? Bo'lganmi shunaqa vaziyatlar bu yaqin orada? Lekin o'zimni keraksizdek his qilib qolaman. Aha, keraksizdek his qilasiz. Juda ham yaxshi. Qanaqa voqea bo'lgan, siz eslay oladigan, ya'ni bu yaqin atrofda o'zingizni mana shunaqa qaysidir jihatdan pulsizlikdan qiynalib yoki eringiz so'raganingizni bermaganida keraksiz his qilgan holat? Bemalol gapiravering. Xohlasangiz kesib yuboramiz, aynan kerakli joylarni. Bemalol ochiling. Erimdan pul so'raganimda pulim yo'q deganida yomon avaram qilib ketgan. Yig'laganman. Urush qilganman. Bilmiyorum, kaşı aldım taşıyken. Uşan arası yaman katlık deyken. Cüdem katlık deyken. Uşan da uzun zıkanı kalksın yalnız. Fakat aşağıdan çıkıp gidip uzun uçun yaşayma. Bolengem uzun yanımda içimge. Fakat şu arsanı kalksın diyeyim bu kaldım ya. Judayam yaxshi. Chiqib ketsangiz nima bo'ladi? Nimani his qilasiz? Erkinlik. Yana? O'zimni o'zim ta'minlayman. Judayam yaxshi. Xuddi shunaqa mana shu o'zingizni keraksiz his qilgan, hech narsani qilolmayotganingiz uchun, erkinligingiz yo'qligi uchun alam qilgan paytlar. Bundan 5 yil oldin. Mana qachon bo'lgan? Qanaqa vaziyat bo'lgan? Shirolda. Hozir necha yoshdasiz? 30. 25 yoshingizda qanaqa voqea bo'lgan? Shunchaki o'zingizga ruxsat bering o'sha voqeani his qilishga. Men tayyorman qalbimni his qilishga. Men tayyorman hozir o'zimdagi muammolarning barchasini tan olib yechishga. Tasavvur qiling, Parijda juda ham katta televizor turibdi. Va u yerda aynan o'sha voqea xuddi hozirgidek ko'rinib turibdi. Bemalol o'zingizni bo'sh qo'yib, ichingizdagi borini chiqaring. Nima bo'lgan o'shanda? Bemalol yig'lashingiz mumkin. Tug'ilgan kunimda tilo olib berasiz deganman, pulim yo'q degan. Olib bermayman, pulim yo'q degan. O'shanda ikkinchi farzandim chaqaloq edi. Urushqiganman, olib berasan deb xafa bo'lib uxlaganman. Kechasi chaqalog'im uyg'onib qolgan emishga, keyin uni emizdirganmanda yotqizganman belanchagiga. O'sha moment erim telefonim
Uyga gözüm tüşkinde miyim buna özgürüp kaldı da telefonunu titken ben. Sen de birinci vardı hıyanat tıkıyanını, yazışmalarını okuyayım ben. O şey ağırlığını kıskılıyım ben hazır. O şey de kanaka ağırlığını kıskıyansın. O şey de kanaka kıskıyansın. Judayam achinarli holatda. Aha. Shok bo'lib qolganman. O'sha holatimda shok bo'lib qolganman. Qalbingizda qanaqa tuyg'u bor? Tomog'imda tiqilish paydo bo'lyapti, desam o'sha. Aha. O'zingizni qanaqa his qilgansiz? Demak, hech kimga kerak emas. Urush qilganman. Uyg'otib olib urush qilganman o'shanda. Aha. Menga sarflamayapsan, mana shunaqa ko'chadagilarga sarflab yuribsan deb qattiq urush qilganman, ajrashaman deganman. Tan olmagan, xiyonat qilganim yo'q deb tan olmagan, chiqib ketgan vaziyatda. Qarnim og'rib qolib ketdi-da o'shandan keyin o'sha. Juda ham yaxshi. Qanaqa his tuyg'u bor o'sha paytda? Og'riq. Aha. Siz o'zingizni qanaqa his qildingiz? Kerak emasmi? Yoki siz aybdormisiz nimagadir? Yoki o'zingizni yerga urilgan his qildingizmi? Yerga urilgan. Aha. Aybdor ham. Aha. Nimaga aybdor his qildingiz o'zingizni? Nima uchun? O'zimga umuman qaramasdim. Hadeb pul so'ramasdim. U bilan umuman ishim bo'lmay qolgan edi. Aha. Tushunarli. Juda ham yaxshi. Yana orqaga qaytamiz. 20 yoshingizda. Qanaqa vaziyat bo'lgan? Xuddi mana shunaqa og'riqni xuddi mana shunaqa keraksizlikni his qilgansiz. Nima bo'lgan? Endi kelin bo'lgan paytim bo'lgan. Taksikoz bo'lganman, banan yegim kelyapti deganimda pulim yodim urib tashlagan. Qanaqa his tuyg'u bor hozir shuni eslaganingizda? Afsus. Nimadan afsuslanasiz? Bu odamni tanlaganingizdan? O'zingiz xohlab turmushga chiqqanmisiz yoki ota-onangiz xohishi bilan? U sevgan. Yo'q, o'sha yaxshi urmaydigan otasi onasini urmagan, bu ham urmaydi deb tekkanman. Juda ham yaxshi. U sevadi, asriydi. Hamma gapida turadi deb ishonganman. И уже пойдет афсландис. Афсландис. Людей мяч. Да, эти чизы нам бодам хохлами абсуз, лекен мачбур лабеша вас. И сізге пульсизли камокка ухшами абды. Сіз истеген шизны кылалми адген из камокка ухшай абды. Просто хочу пеккиски вады. Биады пульшун чеки бахана. Yaxshi, yana orqaga qaytamiz. Zo'r ishlayapsiz. 15 yoshingizni eslang. Hali turmushga chiqmagansiz. Qanaqa voqea bo'lgan? Siz o'zingizni keraksiz his qilgansiz. 15 yoshim. Prosta qalbingizga quloq soling. 15 yoshimda 7 yo 8-inchi sinf edim. Boy bo'lsa ham biz
zor kimdir koşmaz sayan ben. Oşe 8-7 yedinci sınıf deyimde Yasin suresini yodlaşını vazife bergenlere sen kinalıp yodlayan ben. Kim birinci yodlasın? Soğayı 100.000 süpür koyganlar. Yutuş için rassa kinalıp birinci bölüm yodlayıp at bergenler. Yutuklu bergenler. Oşa 100.000 sumpulni 2 kun olib yurganman. İşletken bo'lsam yo 5.000 yo 10.000ni shu maktabni oshxonasiga dugonalarim bilan ishlatganman. Qolgani shunday turgan bo'lgan. Keyin dadam pul kerak bo'lyapti deb bahona qilib olib qo'yganlar. Xo'sh, o'sha narsa. Pul yo'q qo'yishga nisbatan qo'rquv. His qildim. Tushunarli. O'sha paytda otangizga nisbatan qanaqa fikr bo'lgan? Aynan o'sha paytdagi qizaloqni ongida. Katta-matta erkak bo'lib turib, lafz qilib berdi, yana qaytib bordi deb xafa bo'lganman. Da, yana o'zingizga nisbatan qanaqa fikr bor hozir? Qanaqa his-tuyg'u bor? Ozgina faxrlanganman. Dadamga pul berdim-u, peshona terim bilan. Yod olib olgandim, dadamga pul berdim-u, degan faxrlanishim bo'lgan o'zimga nisbatan. Shuni maza qilib ishlatsang bo'larkan, degan narsa ham bor. Tushunarli. Pulga nisbatan qanaqa fikr bo'lgan o'sha paytda? Tezroq ishlatsam bo'larkan, degan. Hozir his qildingiz-a, o'sha hozir aytgan muammoingiz. Tezroq qutulgiz keladi, shtob hech kim tortolmasligi uchun. Hech kim olib qo'ymasligi uchun. Judayam yaxshi. Yana orqaga qaytamiz. 10 yoshingiz atrofida. 10 yosh. Sizning hayotingizda judayam arzimagan voqealar bo'ladi. Biz uni judayam arzimagan deb o'ylaymiz, lekin u bizni psixikamiz uchun judayam katta chandiqlarni izlarini qoldiradi. Ko'rasiz-a, qanaqa oddiy narsa sizni psixikangizda qancha xulosa qoldirgan. Shunchaki o'zingizni his qiling, qalbingizni his qiling. Aynan 10 yoshingiz atrofida qanaqa voqea bo'lgan, siz o'zingizni kerakmas his qilgansiz. Balki bu pul bilan bog'liq bo'lmagan bo'lishi mumkin. Balki shunchaki sizga mehr berishmagan bo'lishi mumkin. Ili qayerdadir siz o'zingizni keraksiz farzand his qilgan bo'lishingiz mumkin. Qanaqa voqea bo'lgan? Qalbingizni his qiling va ro'parangizdagi televizorga diqqat bilan qarang. Shunchaki ongingiz sizga ko'rsatadi. Maktabni ko'ryapman. Endi ko'chib kelganman shaharga. Begona sinfdoshlar. Va siz o'zingizni qanaqa his qilgansiz? Pulim bo'lishini xohlaganman. Hammasini pulim bilan do'st qilib olishni xohlaganman. Chunki ular qabul qilmagan. To'g'ri, juda ham yaxshi. Sizga kulishganmi yangi maktabda? Bucha aynan ularni o'rtoqqa kesibdi. O'zi oldingi maktabimda hamma menga ergashardi. O'sha atmosfera bu yoqda bo'lishini xohlaganman. Juda yaxshi. Va siz istagansiz ularni e'tiborini, mehrini pulga sotib olishni. Ha.
judayam yaxshi. Pul bo'lishini xohlaganman. Hamma narsani pul bilan hal qilishni xohlayman. Aha, tushunarli. Qanaqa bo'lgan keyin sinfdoshlaringiz? Birinchi kun borganimda ikkita, uchta bolalar katta nafs payt shu sinfdosh bolalar, qizlar. Aha. İkita kız yanımda, ikita uçta bola oturdu, atrofumda yapalım. Hayırdan geldin, ismini bilmedim, tanışmışım. Kırış çalındı. Ular men bilan tanışmoqchi bo'lganida, o'sha sinfda boy qiz bor ekanda. Haydovchisi bor ekan. Hamma uni og'ziga qararkan. Hamma unga patxat qilarkan. O'sha qizni o'rniga bo'lishni xohlayapman. Da. Menga o'sha mehr, e'tibor menga bo'lishni xohlayapman. Hamma sizga qarashini. Juda ham yaxshi va pulim bo'lsa, shu narsalar menda bo'ladi deb hisoblaysiz. Juda ham yaxshi. Aynan o'sha joyda o'zingizni sinfda his qiling. Va ayting. Birda sizni puliz bo'lmasa ham qadrlashadi. O'zingizni qalbingiz uchun, sevgingiz uchun, shunchaki borligingiz uchun. Va o'zingizga ruxsat bering, atrofingizdagi insonlar sizni faqatgina pul uchun emas, faqatgina borligingiz uchun sevishiga. Atrofingizdagi insonlar faqatgina sizni borligingiz uchun sizni sevishiga. Ruxsat bering. Sizni kimdir yaxshi ko'rishi uchun pul kerak emas. To'g'ri, biz bola ongida shunaqa deb o'ylaymiz, lekin sizni kimdir yaxshi ko'rishi uchun puliz bo'lishi shart emas. Va his qiling, aynan sizga o'zingiz xohlagan mehr shunchaki berilayotganini. Shunchaki atrofingizdagi qizlar siz bilan o'ynayotganini. Shunchaki borligingiz uchun. Hech narsa sizdan kutmasdan. Va men bunga loyiqman. Juda ham yaxshi. Endi otangizning ko'zlariga qarang. Nimani his qilasiz? Otangizning ko'zlariga qaragan nimani his qildingiz? Mehr. Afsus. Bu nimaga qilgan bo'lsa, faqat sizga sevgisidan qilgan. Endi o'sha insonning ko'zlariga qarang. Va u sizga siz istagan nimanidir berolmaganida. Qanaqa his qilyapti o'zini? Afsusda. Juda ham yaxshi. Siz ilohiy erkaksiz. Men sizni puliz bo'lsa ham, bo'lmasa ham, borligingizni yaxshi ko'raman. Shunchaki borligingiz uchun. Shunchaki otam bo'lganingiz uchun. Ya chomi, mehr bering. Va qo'yib yuboring. Bu insonning sevgisini his qila oldingizmi? Endi turmush o'rtog'ingizni tasavvur qiling. Uni ko'zlariga qarang. Unga aytmoqchi bo'lgan hamma gaplarni ayting. Balki nafratingiz bo'lishi mumkin. Shu paytgacha hamma ichingizga ko'mib kelgan gaplarni aytishingiz kerak. Hammasini.
Belki nafratlanasız, belki adaştız, belki afsuslanasız. Belki onun ketişini xohlaysız. Hammasini aytdim. Uni ko'zlariga qaraganda nima his qilasiz? Qanaqa tuyg'u bor unga qaraganda? Afsus. Aha. Bu qanaqa erkak siz uchun? Afsus. Aha. Yana. Yana qanaqa? Yolg'onchi. Aha. Pulsiz. Aha. Chorasiz. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Endi insonning ko'zlariga qarang. Vayti, men seni his qilishga tayyorman. Men seni qalbingni his qilishga tayyorman. Va uni ichiga kirib ketayotganingizni his qiling. Siz uni ichiga kirib ketyapsiz. Siz uni qalbiga tushib ketyapsiz. Uni qalbidagi kichkina bolachani ko'ryapsiz. U bolacha sizga qarab turibdi. Mana shu bu kichkina bolachada uni qalbida qanaqa his tuyg'u ko'ryapsiz o'zingizga nisbatan? Qanaqa his qilyapti sizga bergan va'dasini qila olmaganida? Pul topa olmaganda. Aha. Juda ham yaxshi. Siz nima his qilyapsiz bu odamga nisbatan? Kichkina bolachaga qanaqa his tuyg'u bor? Chorasiz. Aha. Juda yaxshi. Nima kerak unga? Xursand bo'lish uchun. Nima yetishmayapti? Maza qilib, xursand bo'lib yashash uchun. Yana kichkina bolachadek quvonishi uchun, ko'zlari yonishi uchun, yashagisi kelishi uchun, kuch-quvvatga to'lib, tog'larni talqon qilishi uchun nima kerak bu bolachaga? Ishonch. Bera olasizmi shu ishonchni? Ben sana inanamam. Ben sana her zaman qo'llab-quvvatlayman. Ve unga ro'para-ro'para turishdan to'xtang, uni yoniga o'ting. Bu prosta ajoyib. Uxlayap bolacha. Da. Men qotdim. Aha. Ana siz uni qo'llab-quvvatlab uni rivojlanayotganini birga o'sayotganingizni his qiling. Qanchalik muhtojsizni qo'llab-quvvatlashingizga. O'sha mehrni, o'sha ishonchni bering. Muammodan qochishni ilojisi yo'q. Shunchaki uni yechish kerak. Va sizni bu yerda pul qutqara olmaydi. Uni ham pul qutqara olmaydi. Biz shunchaki hamma muammolarimizga yaxshi aybdor topdik. Balki unga ham umuman pul kerak emas. Shunchaki u sizdan mehr ishonch olgisi keladi. Lekin qancha harakat qilsa ham ola olmasa buni. U shunchaki so'nishni boshlaydi.
unga ishonch bering, mehr bering. O'zingizni ham, uni ham ayblashdan to'xtating. Bu bizani darsimiz. Men sen bilan birga o'sishga tayyorman. Men seni har doim qo'llab-quvvatlayman. Men seni qo'llab-quvvatlashim uchun sen pulsiz qolishing shart emas. Men senga har doim mehr e'tiborni beraman. Va buni sen pulga sotib olishing shart emas. Nimani his qilasiz bu insonga nisbatan? Sevgi. Aha. Judayam yaxshi. Qalbingizda his qiling. Siz sevgan deb kelyapsiz. Bemalol aytishingiz mumkin. Siz uni qalbidagi sevgini his qiling. Shunchaki bu insonni hayotini mazmunisiz va faqatgina sizni xursand qilish uchun harakat qilayotganini his qiling. To'g'ri, siz ko'p narsa xohlaysiz, lekin u qo'lidan kelgan hammasini beryapti. O'zingizga ayting. Men mehr bilan sevgini pulga sotib olishim shart emas. Men istagan insonimdan ola olaman mehr. Va o'zingizni ajoyib. O'zingizni mehrga to'yintiring. Sizga hech kimning mehr e'tibori kerak emas. Shunchaki o'zingiz bilan bo'ling. Qalbingizni his qiling. Yuragingizni urishini his qiling. Bu hayotda borligingizni va har bitta hayotda yashayotgan lahzalaringizni his qiling. O'zingizga nisbatan judayam chuqur sevgini his qiling. Qanaqa bo'ldi holatingiz? Aha. Endi ko'zingizni ochishingiz mumkin. Xo'p. Mana 100 yil ishlab, 100 yil tahlil qilgandan ko'ra bitta raskopka qilgan yaxshi aytadi. 10 marta ko'rgandan 1 marta eshitgan qisqasi o'sha maqol. Tushundingizmi nima uchun pulni tez sarflab yuborasiz? Chunki bunda qo'rquv bor, ya'ni haqiqatdan noto'g'ri tajriba bo'lgan, hayotimizda negativ tajriba bo'lgan, ya'ni pulni ayab ishlatmagan, kimdir olib ishlatib qo'ygan va o'ziga so'z bergan. Endi men pulni tez-tez ishlataman, lijbi menda pul turmasin, işte kimdir olib qo'yadi. Qo'rquv pulga nisbatan. Ko'ryapsizmi? Aytyapsiz o'zingiz. Asosan turganingizda, "Yo'q, menda unaqa emas do'st, lekin his qilyapsiz, işte siz o'sha qachondir qaror qilgansiz. Qachondir kichkina qizaloq qaror qilgan, işte men hozir pulimni hammasini ishlatib qo'ymasam, kimdir olib ishlatib qo'yadi. His qildingiz-a? Endi sizning qo'lingizdan hech kim pulingizni olib qo'ymaydi, так что спокойно ishlatishingiz mumkin. Buni anglashni o'zi muammoni yechadi-da. His qildingiz-a, işte menda qo'rquv bor. Bo'ldi, men endi qo'rqmayman. İşte men katta qizman, o'zimni eplay olaman. Mana shunaqa. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, otangizga va eringizga nisbatan bir xil so'zni ishlatdingiz. Ya'ni lafsiz erkak qanaqa qilib seni puling bo'lmasligi mumkin degan narsani otangizga ham ishlatdingiz i eringizga ham. Azizlarim, hurmatli ayollar, sizlar otalaringa qanaqa kachistva qo'ygan bo'lsangiz, xuddi shunaqa erkak sizning hayotingizga keladi. Ya'ni sizning hayotingizga xuddi sizning otangizga o'xshagan erkak keladi. Так что nima qilish kerak? Otalarimizni ideal inson sifatida prosta sevish kerak. Qanaqa er xohlaysizlar? Otangizni shunaqa tasavvur qiling. Tushundingizmi? Ya'ni to'xtang, agar otangiz ziqna bo'lgan bo'lsa, otam ziqna deb hadib o'zingizga takrorlashdan qo'rqib to'xtang. Miyangizga siz otangizni ideal inson deb tushuntirsangiz, bo'ldi, miya qabul qiladi. Va eringizga
xohlagan hamma xususiyatlarni siz otangizda tasavvur qilishingiz kerak birinchi. Tushundingizmi? Ya'ni bizni xayolimiz idealni erkakni yasamoqchi bo'lsak, birinchi bo'lib xayolimiz idealni otani yasashimiz kerak. Tushundingizmi? Har birta inson o'zi aslida ideal, prosta bizga qabul qilishimiz har xil. Ya'ni kimdir qanaqadir qabul qiladi. Kimdir pulni ekonom qiladigan odamni u tartibli deb hisoblasa, kimdir u xasis deb hisoblaydi. Ya'ni qanaqa qabul qilish faqat o'zimizga bog'liq. To'g'rimi? Вот. Bu bo'yicha men sizga hali praktika beraman. Bu borada juda ham ajoyib praktika bor. Albatta men uni kursimda beraman. Bu praktikani bajargandan keyin sizlarning hayotingiz 100% o'zgaradi. Erkak ham sizga eng yaxshi tomonlarini ko'rsatishni boshlaydi. Aslida uni yaxshi tomonlari juda ham ko'p, shunchaki biz ko'rmaymiz. Endi qarang. Eringizga pretenziya qilganingiz sayin sizga pul kelmaydi. Erkakka pretenziya uje bu degani men erkakni yerga uryapman, men uni tan olmayapman degani his qildingiz-mi muammoyingizni? Вот. Men ayol bo'lib turib, senga pul berdim degan narsa. И уже biz balansni buzamiz. То есть balans bu erkak bu ayol bo'ladigan bo'lsa, ya'ni pastda turish kerak bo'lsa, сразу men chiqdim. Mana men sendan ustunman, chunki men senga pul berib qo'ydim. Вот sen qanaqa past odamsan, men epladim pul topishni, sen epla olmayapsan. Yo'q. Уже u sizni yerga uradi. Har qanaqa holatlar bilan. Xiyonat qiladi, yerga urdimi? Pul bermaydi, yerga urdimi? Narsa olib bermaydi, yerga urdimi? Bo'ldi, men sizni yerga urvotdi, işte, nima demoqchi? Pastga tushdi, sen joyingga tushdi demoqchi. Tushundingizmi? Lekin siz joyingizga nikak tushmaysiz. Bo'l, yana u bilan janjal qilamiz. Biz shunchaki o'zimiz bilan sodir bo'layotgan jarayonlarni perevod qila olmaymiz. Oddiy qilib aytganda sizga jarayon aytayapti, mana jarayon aytayapti. Sen pastga tush. Erizam aytayapti, sen pastga tush. Sanje boshimga chiqib ketding deyapti. Lekin siz his qilmayapsiz, yana urishyapsiz bilan, sen menga pul bermayapsan. Aytsiz, shu vaziyatimdan nimani anglashim kerak? Tushunasiz? Shu vaziyatimdan nimani anglashim kerak? И vaziyat sizga dars berayotgan bo'ladi. Vaziyat prosta sizga joni masalan, o'zgina pastga tush, erkakni tan ol. U hozir bo'mish bo'lsa ham, u seni ustun demoqchi bo'lgan bo'ladi. Lekin biz buni his qila olmaymiz. Va bu xuddi ana bog'cha o'yinlariga o'xshaydi-da. Bog'chalarni, bolachalar o'ynaydi-yu. Xuddi shunaqa o'yinga o'xshaydi. Siz o'yinga kirib ketasiz-da. O'yinga bolacha bilan urushib qolsangiz, bo'ldi, ko'chada ham arazlab yurasiz. Bog'chadan ketdingiz, o'yin tugadi, lekin ko'chada ko'rsangiz ham u bilan salomlashmaysiz. Miyamda ham urushib. Da. Вот. Ya'ni hayot o'yin. Hayot prosta o'yinlar orqali sizga nimadir ko'rsatadi. Siz hozir erkak bilan o'ynayapsiz, erkakni tan olish o'yinini. Siz o'yinga kirib ketmasdan so'rashingiz kerak, vaziyatimda men nimani anglashim kerak. A vaziyatingiz sizga aytyapti, erkakni tan ol nakonetsda. Siz значит, уже 15 yoshdan erkakni tan olmayapsiz. Mana sen erkak bo'lib turib, lafz qilmading. Sen erkak bo'lib turib, meni pulimni olding. Men ayol bo'lib turib, vaqti kelsa men senga pulimni berdim. Tushundingizmi? Вот, всё bo'ldi уже. Ketdi. И har doim bu erkak pulsiz qoladi. И siz uni olib chiqasiz qanaqadir jarayonda, da? Вот. И bu jarayon takrorlanaveradi, chunki siz уже xulosa qilib qo'ydingiz. Demak, men zo'rman, demak, erkakni past. Demak, men erkakligiga men pul beraman. Tushundingizmi? Ha, pul top berdi, ishga ham kerak bo'lib qolsa so'raydi. И kimlardandir yo so'rayman, yoki o'zimni kelib beraman-da. Birovdan olib beryapman deyman. Bunda ham уже o'zimni isbotlayapman. Da. Ha? Aynan o'sha yoshligingizdagi travma his qildingiz-ku hozir qanaqa? Qanaqa qaror qildingiz, lekin siz bilmaysiz uni o'sha payti yomonligini. Просто tupa qaror qildingiz, всё. Faxrlanganim uchun o'sha payt. Da. И xafa bo'lganim uchun shu narsa takrorlanyapti, kattaroq bir. Siz qarang, mana men bu odamdan xafa bo'ldingiz. Lekin siz bir tomondan o'sha xafagarchilikni tan olmaslik uchun o'zingizni ko'tarib qo'ydingiz. Mana, zato men senga pul berdim. Biz o'zi shunaqamiz-ku, unaqa qilamiz. Voy, ana puli bo'lsa ham, yursa ham zato pul berib qo'yibdi. Shunaqa qilamiz, apravdatsiya qilamiz, oqlaymiz o'zimizni. Yoki bo'lmasam shivalib ketdimi? Bolam yaxshi o'qimasa ham, zato chiroyli. Mana hozir mana ota menga pulni eplamadi, lekin men mana men eplab qo'ydim. Tushundingizmi? O'sha yerda og'rog'ingizni mana shunaqa deb chiqib ketdingiz. Просто jarayonni agar sevib chiqib keta olsangiz, просто seving shu jarayoningizni. Da, mana shu og'ritayotgan hozirgi jarayonimni sevaman, chunki bu jarayon meni o'stiryapti. Keyin masalan, biz qizlarga nisbatan dadam puldan qisishga harakat qilardilar-da.
o'g'il bolalar o'g'illariga nisbatan qismasikka harakat qilardilar. Erim ham qizlari pul so'raganda xo'p deydi-da, bermaydi. O'sha narsadan qo'rqamanda, xuddi mendagi narsa farzandlarimda takrorlanishidan qo'rqamanda, xafagarchilik. Masalan, dadamdan so'raganman, bermaganlar, bermaganlar, xo'p deganlar, bermaganlar, bermaganlar, yo bersinlar ham, ertasi olganlar yo'q. Qog'oz o'ynaymiz. O'sha narsadan qo'rqqanim sari erim ham shu narsani takrorlayapti. Ну, agar siz bu muammoni yechsangiz, u sizning qizlaringizga bormaydi. Mana hozir his qildingiz-ku, shu xafa bo'lish kerak emas, erkak kishini tan olish kerak. Siz mana qana narsada odam ichidagi qaysir muammosini yecha olmaydi va o'sha muammoni kimgadir taqaydi. Ya'ni siz muammoingizni yecha olmayapsiz, o'zingizni yecha olmayapsiz-da. Eriz bilan atnashayni yecha olmayapsiz-da, aytyapsizki, pulim bo'lsa edi, men hamma narsani qilardim. Bo'lmaydi. Sizning pulingiz bo'lsa ham sizni erkak yerga ururadi, faqat siz uni tanimaguningizcha. Tushunasizmi? Ikkin siz bor mamlaqa deysizki, hamma hozir kelishingizni e'tibor berganmisiz, shu frazani aytasiz. Hamma narsani pulga bog'layman. Hamma narsani yechimi pul. Lekin sizning orzuingiz amalga oshish uchun pul kerak emas inakda. Вообще pul kerak emas. Tushunasizmi? Masalan, men bugun ertalab gul niyat qildim o'zimga. Realni. I keldi u. Men pul sarflamadim-ku. To'g'rimi? Har doim sizning orzularingiz amalga oshish uchun pul kerak emas. U xohlagan joyingizdan keladi. Lekin siz ichingizdagi muammoni yecha olmayapsiz-da, aytasiz, pul bo'lsa hammasi yaxshi bo'lardi. Va yana pulni ayblagan bo'lasiz. Lekin erimni puli bo'lsa, aytganimdan masalan nimadir so'rasam, undan 10 baravarini qilib bersa, shunda o'rtamizda urush janjal bo'lmaydi degan narsa bor. U nimadan? Bu prosta insonlarni bizani mana atrofga qaraymiz-yu, atrofga qaraymiz-da, xulosa chiqaramiz-yu, shunaqa bo'ladi deb o'ylaymiz. Lekin aslida siz ichki muammolaringizni yechmasangiz, pul bo'lsa ham baribir muammo bo'ladi. Tushunasizmi? Pul aslida bu sarobda, pul yo'q narsa. Pul sarob. Ya'ni oldiga borsangiz qochib ketadigan narsa. Siz hozir o'ylayapsiz, demak, pul bo'lsa shunaqa bo'ladi. Yo'q, pul bo'lsa ham sizlar urushasizlar. Tushunasizmi? Hozir ham masalan eringizning puli yo'q emas, prosta nimagadir siz uchun qilmayapti shu narsani. Yo'q deb turib olyapti. Ну, pulsiz odam bo'lmaydi. Yana bitta narsada mana tasavvur qiling, mana bitta havo bor-da, havo. Pul ham xuddi havodagi gap. Men nafas olgim kelsa, qilaman, nafas olaman. Ko'proq olgim kelsa, ko'proq olaman. Kamroq olgim kelsa, kamroq olaman. Da? Lekin nafas ololmaslikning ilojisi yo'q. Pul qarang, qachon keladi? Inson xohlaganida. O'zim xohlamayapmanmi? Может, erizam sizga rasxodqigisi kelmayapti, tushunasizmi? Siz ham xohlamayapsiz. Sizga shu og'riq kerak, chunki siz yoshligingizda mana shu og'riq bilan o'sasiz, tushunasizmi? Erkak sizga og'riq beryapti, siz pul berib qo'yibsiz. Mana men sendan baribir zo'rman deb isbotlayapsiz. O'sha joyda mazza qilyapsiz. Tushunasizmi? E'tibor bering, hamma joyda siz kimdir sizning oldingizga keladi, puli yo'q, siz pulni berib qo'yib o'zingizni isbotlaysiz. Bu yerda mehr sotib olyapsiz o'zingizga. Sizga kerak shu narsa, tushunasizmi? Eringizning puli yo'qligi ham shunaqa, eringizning puli yo'q, zato sizning imkoniyatingiz bor. Ha? I mazza. Siz unga o'zingiz isbotlayapsiz, o'sha yerda mazza qilasiz, ishoning. I o'zimga o'zim aytaman. Demak, buni o'zida nimadir xato bor, nimadir nito narsa bor. Nimaga o'zimga pul keladi, nimaga bu orqali kelmaydi? Men xohlayman u orqali kelishini, lekin o'zimga keladi. Siz xohlayman deb o'ylaysiz, lekin ichingizdagi sizni odamchingiz xohlamaydi. Oddiy qilib aytganda, bu sizning psixikangiz, chunki psixikangiz biladi, что u erkak pul ko'p top ketsa, demak, sizga qanaqadir qiyinchilik bo'ladi. Shuning uchun u yaxshisiz ololmay qoladi mehrida. U yaxshisi pulsiz er yonida tursin, zato bu pul berib turadi i o'ziga mehr olib turadi. Ha, men zo'rman degan. Ashushayman. O'zini o'zi maqtaydi. Da, o'zingizga o'zingiz olasiz. Erkakni pastga uradi yana. Da, erkakni yana pastga uradi. Da, yana erkakni pastga urib siz mazza qilasiz. Zato men zo'rman. Zato men sendan ham zo'rman. Zato men epladim sen qilolmagan ishni. Tushunasizmi? O'zingizga mana tashqi ko'rinishingizga qarasa, sizga aytsam, ko'chada siz erkaklarni tan olmaysiz, bir tenga olmaysiz, eringizni yerga urib mazza qilasiz, desam, yo'q, men erimni hurmat qilaman. Men hech qachon erim bilan urushmaganman, hech qachon ko'ziga tik qaramaganman, desiz, sizning turishingizga qarab, muloyimligingizga qarab, inson sizni erini tan olmaydigan erkak ayol demaydi.
Lekin o narsa psixikada bo'ladi, miyada bo'ladi, ong ostida bo'ladi. Bizani chuqur-chuqur-chuqur o'y xayollarimizda bo'ladi. Hozir o'sha chuqurdagi narsalar shular ekan. His qildingizmi o'zingiz? Ha, vot his qildingiz, shu erkakka uni pastligini ko'rib, o'zingiz pul berganingizni ko'rib, prem mazza qildingiz. To'g'rimi? Men gapirtirmadim sizni. Men sizga gap o'rgatmadim. Hamma narsa o'zingizning ichingizdan chiqqan narsa. Men sizni har bitta so'zingizni qo'yib berib olaman. Va конечно. Boshqa yengil bo'ldim. Конечно. Endi onlaynda ming marta o'qisangiz ham offlayn bittasiga yetmaydi boyaga aytgan gapim. Muammoni yechimini qidirish kerak. Muammodan qochish kerak emas. Muammodan siqilish kerak emas, просто yechish kerak. Tushunyapsizmi? Mana lekin malajet siz aytingizda yechmoqchiman, men qilaman shu narsani dedingiz. Odamlar faqatgina nima qiladi? Muammoni yo kimidir ayblaydi. Mana hozir siz ham ayblab keldingiz. Da, ayblab keldingiz shu. Yo, men yaxshiman, menga pul keladi, erimda nimadir bor, u menga bermayapti, u menga qilmayapti. U ahmoq, lekin ichimda raskopkaga ham kelmoqchi bo'ldim. Men har doim aytaman, ayollar, hammamni o'zlaringda erlarga ishlarsa yo'lsam, ishonmadingiz-a o'zingiz ham. Men o'z erkak bilan ishlamayman, 100% ishlamayman, lekin mana siz bilaman-u. Shu men aytdim, bo'ldi, men hozir mayli ering bilan ishlayman dey, o'zi kelsin bitta xayol joyiga keladi dedim-da, tushunasizmi? His qildingiz-a, shu hamma narsa sizdan bog'liq. Bu hayot sizniki. Odamlar ham hamma sizniki. Siz xohlaganingizdek qo'yasiz. Xohlasangiz yutqizasiz, xohlasangiz yutasiz, xohlasangiz sizga grubiy atnashaniya qilishadi, xohlasangiz dobri, hammasini siz sazdavat qilasiz. Tasavvur qiling, ertalabdan turdingiz, programma qo'ydingiz. Hozir erim pulsiz kelsin, men unga pul topib ber, men mazza qilaman. Hozir menga ozgina mehr kerak, da? Urush qilaman, yig'layman, kim mazza qiladi? Mazza qilasiz-da. Chunki shunaqa o'rgangansiz. O'zini aytib, energiyani o'sha orqali olishni o'rgangansiz. Men oldin masalan, men his qilaman, men ham janjal qilardim. Keyin janjal qilganimdan keyin qanaqa bo'ladi bizda? Janjal, yarashish qanaqa bo'ladi? O, sovg'alar bo'ladi, asalim jonim bo'ladi, aytilmagan gaplar aytiladi, sensiz yashamayman, sevaman, o'laman, kuyaman bo'ladi, mehr olamiz. Yalinadi. И уже bir hafta mazza qilib yashaysiz, sizdan baxtli odam yo'q, keyin yana kamayishni boshlaydi shu doza. Tasavvur qiling, zapravka qildingiz. Bizda bir kun. Da, bu zapravka tugashni boshladi. E siz yana janjal xohlaysiz. Tushundingiz-a? Yana mehr xohlaysiz, mehr olishga faqat janjal yo'li bor. Yoki bo'lmasa sizga o'sha yaxshi emotsiya kerak, energiya kerak, energiyani siz faqat o'sha erkakni yerga urib olasiz. Tushundingiz-a? O'sha urushsiz shu narsa kelishini xohlayman, lekin bilmay qolaman urush qilganimni. Da, bu psixika chunki. Men ham xohlamaganman, asosan urush qilishni xohlamaganman. Hech qachon. Вот так. Demak, muammoni yechimini topdik. Nimaga pul bularni qo'llaridan tez ketib qoladi? Xulosa qilib aytsak, bular o'zlariga xulosa qilib qo'yganlar, shu men tez-tez o'zim pullarni ishlatmasam, kimdir olib qo'yadi degan qo'rquv. Keyingi savol, nimaga erim pul topmaydi yoki pul menga har doim yo'q deydi? Chunki ayolning o'zi eri pul yo'q deganda, unga o'zining pullarini ko'rsatib qo'yib, o'ziga kerakli bo'lgan mazza energiyani oladi. Ya'ni bu erkakni tanamaslik deyiladi. Men seni tanamayman, sen nishisan, sen becharasan, men seni zo'rman. Yo, все, уже у erki. Shunaqa chiqaring. Voy, mazza yo erkakligi. Vau, deb qarasangiz-da, siz qanaqa nazar bilan qarasangiz, o'sha nazar bilan bo'ladi eringiz. Tushunasizmi? Siz agar past nazar bilan bilasan, nishisan deb qarasangiz shunaqa bo'ladi. Vau deb qarasangiz, vau bo'ladi-da. O'sha vau atnashaniyani siz berishingiz kerak erkakka. Tushunasizmi? Вот так. His qildingizmi o'zingizni? Yengil bo'ldim. Endi esa hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari, mana meni burnim yopilib qoldi, chunki mazam yo'q. Lekin shunga qaramasdan sizlar uchun men kontent qilishga harakat qildim, chunki sizlar men uchun juda qadrlisizlar. Вот, bu raskopkamizdan o'zingizga xulosa chiqaring. Agar sizning ham ichingizda shunaqa muammolar bo'lsa, albatta uni eng oson yo'li, masalan, hammalaringa birma-bir yordam bera olmayman, lekin eng oson yo'li albatta qog'ozga yozing. Ozgina bo'lsa ham yengillashasiz. Va albatta meni huzurimga kelinglar, chunki siz ozgina pul to'lashingiz mumkin, lekin juda ham katta bir necha yillik muammoyingizdan
xolos bo'lgan bo'lasiz. Hozir esa yakuniy xulosani biz ishtirokchimizdan so'raymiz. Qanaqa bo'ldi? Fikrlaringiz qanaqa? Arzirmiga shu pul to'lashga? Конечно, undan ortig'iga arzirkan. Hayolimda yo'q narsalar chiqdi hozir. Aha. Hayolimda yo'q edi bu narsalar. Keyin erkakni tanimasligim ekan hammasi. Da, his qildingiz-a erkakni tanimasligingizni. Masa qilar ekanman-da uni pastda. Da. Lekin buni siz hech qachon tanimasiz agar. Yo'q, men yaxshi ko'raman, erim yo'q, mahmma, mamaqama. Mazzada shaqa o'zini olib o'tirish. Otak. Yana erkaklarni tanimaydigan ayollar bo'lsa yoki bo'lmasa sizlarni o'rtalaringda pul bilan muammo bo'lsa, demak, bilingki, sizni otangiz va eringiz bilan muammoingiz bor. Uni hozirroq ishlash kerak. Agar muammo yo'q deb o'tiraversanglar, yo bizda hammasi yaxshi deb o'tiraversanglar, muammoning ichida yashayverasizlar. Har bitta bizani moddiy hayotimizga ta'sir qiladigan narsa bu bizning ichimizdagi negativ tuyg'ularimiz. Agar sizlarga ko'rsatuvimiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosinglar. Hozircha esa xayr.